Assalomu alaykum. Yana o'sha Qur'onni bilmaydigan bola lootni boshladi. O'yinni boshlashim bilan bitta bot yo'limga uchradi-yu, o'sha joyda o'ldi. Bu eri shekilli. Yana telefon qilmaymikan xotiniga? Ya buvingni, ya yonimdan xotini o'tib ketyapti. Ya miyasi chaqmadi shekilli. Lootni qilib olay, keyin o'ldiraman. Qani qayerda ekan? Kalla. O, ana uni qarang. Kallasini qarang. Oh, ana uni qarang. Bag'da qaynanasini chaqirib kelibdi shekilli. Qaynanasi pang'ir-pung'ir qilib yuboryapti. Jonni ketkazyapti qaynanasi kuchliganda. Helpilladi qoldi qaynanasi ham. O'sha zahoti burchakka xonaga olib kirib uni o'ldirdim. Keyin tashqariga chiqdimda aptechka urdim. O'tirayim dedimda oxiri akamga o'tkazib kallani qiyshaytirmoqchi edim. Qaynakasi kelib turib otyapti meni. Qaynakasi xotin ekan. Qaynakasi otyapti endi. Ular qaranglar. Akamni qurolga chidalmaydi bular. Ot ko'tiga, ot. Ana qaranglar. Qaynukasi kelib turib meni otmoqchi. Oxiri paqir-puqur tugadi, bizda jang ham vaqti tugadi.